Hammaga salomlar sizlar bilan men Isaxon Plaza do'stlar. Bugun videomizga xush kelibsizlar obunachilar. Bugun videomizda sizlar bilan birgalikda do'stlar o'tgan qismdagi ish videosini ikkinchi qismini olaman do'stlar. Sizlar kanalga obuna bo'linglar va albatta videomizga ham like bosib qo'yinglar. Qani ketdik. Assalomu alaykum janob, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Men bugun ikkinchi kunimiz xullas. Menga anaqalar desangiz men chop kelsam. Sandiqdan olib olsam bo'ladi. Yaxshi. Janob, men endi borib kelay. Do'stlar, yaxshimisizlar? Xullas men o'tgan safarda ancha aytgandek qarzga botib qoldim. Xullas meni bir tanishim bor edi. Men undan qarz olib turgandim, lekin qarzimni hali qaytarmadim. Shunga shu yerga do'stlar ishga joylashdim. Xullas bu yerda katta miqdorda pul olganman va uni to'lashim kerak. Shuning uchun bu yerda ishlayapman. Endi majburmiz do'stlar. Yaxshi, bu yer ham yaxshi ekan do'stlar, menga ham yoqdi. Ancha yaxshi ko'nikib qoldim. Yaxshi. Xo'p, mana bu yerdagilarni qilib qo'yaylik. Do'stlar, sizlar kanalga obuna bo'linglar. Hozirda 72 ta obunachiga ega ekanmiz. Sizlar kanalga obuna bo'lib turinglar, iltimos. Zombi haqida video yaqin orada chiqib qoladi. Sizlar kanalga obuna bo'lib tursanglar bo'ldi do'stlar. Men esa yangi video olishda davom ettiraman. Xo'p, do'stlar, kamerani o'chirib turay. Do'stlar, xullas kecham tushib qoldi. Mana ancha tosh bilan daraxtni chopib qo'ydim. Yo, juda ham sovqotib qonim ham ochib ketdi-ku bugun. Yaxshi. Assalomu alaykum janob, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Qayerdan kelyapsiz? O'zim Tesaxonga aylangan chiqaman. Mana bularni solib qo'ydim janob massaga. Mayli, bugungi pullaringni olib ol. Ishlagan pullaringni. Qancha pul olay? Bir stakmi olib ol. Bo'pti. 55 ta oltin, 8 ta nassa, 12 ta, 13 ta oldim. Hammasidan oldim-da janob. Unda xulang janob, ertaroq turishimiz kerak. Ish bor janob. Yoting. Ertalab tushib ketibdi-ku. Assalomu alaykum janob, yaxshi yotib Va alaykum qoldingizmi? assalom. Xo'p janob, xullas bugun nima ish qilamiz bugun? Bugun yana o'sha ish. Mana bu yerlarni sal kattalashtiramiz janob. Rostdanami? Mana bu yerda hozir men sal kattalashtiraylikmi degan xayol kelib qoldi-da janob. Xo'p, do'stlar, mana buni sal mundoq qilsak yaxshiroq bo'lar edi. To'xtab turing, men rayl olib kelay va manaqa ham. Do'stlar, mana hozir mana bu yerlarni cho'tki qilib joylashtirib qo'ydim. Boshlig'imiz hozir material olgani aloqa ketdi. Xullas, massa telefonimni birpasda anchadan beri telefonimni zaryadkada o'ynayotgandim. Do'stlar, kimni telefon qilyapti? Allo, qayerdasan? Yo'q. Qarzlaringni qachon to'laysan? Kim bu? Men qarz bergan odamman. Janob, siz qo'rqib ketdim-man. Ishdaman. O'sha kuni sizga aytdim-ku, janob, oyligimni olsam qaytaraman dedim. Yo'q, bugun to'laysan. Ishxonangga ketyapman. Janob, bekor kelyapsiz, boshlig'imiz kelib qolsa urishadi-da. Menga baribir. Qarzlaringni bermaguningcha qo'ymayman. Agar qarzingni bermasang,
Shu qilichim bilan o'ldiraman seni. Tok do'stlar, xullas haliga nasib kelyapti. Endi nima qilaman? Janobga telefon qilach. Alo, janob, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Xullas, janob, menga haligi bitta odam kelyapti. Xullas, haligi qarzini olgan odam meni oldimga keldi. Nima qilay? Hozir yoningga boraman. Meni ko'pgina ishlarim chiqib qoldi hozir. 5-10 minutda boraman oldinga. Xo'p, tezroq keling. Do'stlar, xullas hozir do'sti bilan gaplashdim. Hozir ana kelib qolmasa bo'ldi-da, qo'rqib ketyapman-da do'stlar. Do'stlar, nima SMS yozib yo qarzimni hozir beraman, lekin pulim bor. Pulim o'zimga ham kerak-da do'stlar. Tok. Salom janob. Salom. Yaxshimisiz? Stolga o'tiring. Janob, men sizga aytdim-ku, pulini beraman. Siz nimaga bu yergacha keldingiz? Baribir pulni bermaguningcha qo'ymayman. Menga ham hozir pul zarur. Hozir pulim yo'q-da janob. Baribir bermaguningcha qo'ymayman. Nima qilay? Hozir mening ham pulim yo'q-da. Pulni tez qaytar. Mana senga. Qonni. Yaramas. Qornim juda. Hushimdan ketyapman. Xo'sh, men hozir ishxonamni oldiga boraychi. Anavi ishchim nima qilyapti ekan? Xo'sh. Voy, yuzingga nima bo'ldi? Hushdan ketibsan-ku. Voy, yaramas. Kim urdi seni? Yaxshimisan? Yo, boshlab keldingizmi? Nimaga kech qoldingiz? Nima bo'ldi bu yerda? Meni xullas aytdim-ku, haligi qornim yomon og'riyapti janob. Haligi aytgan narsam keldi, siz ertaroq kelmadingiz. Meni ishim ko'p edi. Meni qornimga pichoq suqib ketdi. Qornim yomon og'riyapti. Qornim yomon og'riyapti janob. Kasalxonaga borish kerak ekan. Hoy, yaxshimisan? Voy, yomon bo'libdi-ku. Tez yordamga hozir telefon qilaman. Tut. Alo, tez yordam. Kela qolinglar. Bu yerda og'ir bemor bor. Tez yordam ishladi. Gapiravering. Alo, tez yordam. Bu yerda og'ir bemor bor. Ko'p qon yo'qotyapti. Qishloqdami, shahardami? Qishloqda, 38-qishloqda. Hozir yetib boramiz. Unda men kutib turaman. Tezroq keling. Xo'p. Ay, yo'mayo. Tezroq kelsa bo'lmasmikin bu shifokorlar ham. Ana kelishdi. Nihoyat больницаdan ham keldik birgalikda do'stlar. Bu uxlayversin, uzoq yo'ldan keldik, bu charchagan. Dorilarni ichib yotadi do'stlar bu ham. Men qayerdaman janob? Sen ishxonamizdasan. Qornim ancha yaxshi bo'lib qoldi janob. Men o'sha ablahni nima qilib bo'lsa ham topib, undan qasosimni olaman janob. Eshitdingizmi? Men uni tinch qo'ymayman, eshitdingizmi? Men uni bazasini internetdan topib bo'lsa ham topib, uni bazasiga birgalikda hujum qilamiz. Kelishdikmi janob? Qornim yomon og'riyapti-da.
do'stlar, shu yergacha ko'rib kelganimizda kanalga obuna bo'lishingizni chiqmasin do'stlar. Keyingi videomiz tezroq chiqishi uchun kanalga obuna bo'linglar. Xayrlar. Best.